Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisasiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Bugun 8-oktyabr kuni Kuvaytda davom etayotgan futzal bo'yicha Osiyo Kubogining hal qiluvchi uchrashuvlari o'tkaziladi. Musobaqada qatnashayotgan O'zbekiston termasi bugun 3-chi o'rin uchun o'ynaydi. Ushbu bahsda vakillarimizga Tailand terma jamoasi raqiblik qiladi. Uchrashuv soat 19:00 da boshlanadi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston terma jamoasi guruhda 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, chorak finalda mezbon Kuvaytni mag'lub etgandi. Yarim finalda esa Yaponiyaga 1-2 hisobda imkoniyatni boy bergan edi. Bugungi bellashuvda futzalchilarimizga omad tilaymiz. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.